Hammaga assalomu alaykum, добрый день. Bu постоянный klientimizda, aka, сиденья larni yechib tozalab bering deyishdi. Bunga endi bolachalar haliyam отпечатка lari turibdi, anaqa rasvosini chiqarib yuborishadi bolacha. Сиденья sini yechib chiqarib qilib bering endi. Любые капризы за ваши деньги deydi. Keyin Malibuda kasali bor. Ko'p Malibuda bor o'sha narsa. Bu yoqdan ko'rinadimi? Mana bu yoqda mana dog'. Mana bu yoqda ham dog' mana. Bu mana стоп sinib ketgan bunda. Угол i. Стоп singaniga suv o'tadi bundan. Almashtirgin desam erinishadi. Xizmatli bo'lsa bemalol aloqadamiz. Charchamanglar. Uni сиденья sini yuvamiz, потолок как обычно. Faqat yechiladigan narsa сиденья ni yechib qo'yib bering deyishdi. Charchamanglar.